Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Akalar, ukalar, apalar, singillar, mana детский tepa pastlar hozirgi sezonga chiqqan ekan. Shularni qo'ldan kelgancha video qilib, обзор qilib, narxlar bilan tanishtirishga harakat qilamiz, akalar, xudo xolasa. Kimga kerak bo'lsa, доставка xizmatimiz bor. Xudo xolasa, kelishtirib, kelishilgan holda chiqarib beramiz. Aka, nechi puldan bular? Mana shunisi nechi pul? Ular 2 3 qilmadi, 23 000. Necha yoshdan necha yoshgacha bular? Oylikka tushadi, 2-3 oylik. 3 oylikgacha. 25 000. Mana unisi 25 000. Bor 30 000. Bular 30 000. Bular расцветка si, aka. O'qib bordi, tugab qoldi. Hozir ketib turgan fasonlar, aka, bular, a? Ходовой lar. Ular ходовой, aka. O'rtada bir ikki xil sulayapti, qolganlar ходовой hammasi. Mana narsalar ходовой. Hozir распродаж tovarlarimiz bor, bitta. Ular nechi puldan ular? Kelsa, arzon qilib beramiz, 15 000 dan. 15 000 dan, a, bular, a? Ha. To'rt xil. Yozgimi bular, a? Ha, bular yozgi hammasi. Ozroq qoldi bular. Chiqmaydimi qaytib bular? Yo'q. Bu orqadagilarchi? 20 000 dan shu. 20 000 dan. Bular ham o'sha yoshlari 3 oylik. 5-6 oylikka tushadi. Akalar, nomerlar qoldiramiz, xudo xolasa, доставка qiladiganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana, akalar, reja so'raganlarga ham оптом tayyorlar. 5000 qo'yib beramiz. Bor ekan, aka. Nechi puldan, aka, buni сетка lar, сетка? Ha, 25 000 aka. Сетка lar 25 000 so'm. 58 ga bir великан i bor, 28 000. Великан ichidan nechigacha? 56 dan 64 ga to'g'ri. 56 dan 64 gacha великан i. Bu 50 dan 58 gachalik. Yo'q, 54 dan 58 ga to'g'ri. 54 dan 58 gacha. 25 000 kamaytirib beramiz, aka. Ha, kelishamizda. Великан nechi pul? Великан i 28 000. 28 000. Ovlari yaxshi, aka, великан lari. Hamma yo'q, чётко. Bularchi? Bular 24 000 qilib beramiz. 24 000. Lacoste material. 54 dan 58 ga to'g'ri. Bu ham 54 dan 58 gacha. 3 talik размер. Великан, ha, великан 5 talik 64 ga to'g'ri. 28 000. Великан bu ham 28 000. Bularchi? Puntalar. Puntalar qalin emas, aka, yupqa bular. Bag'iga. Nechi pul bularimiz? 18 000. 18 000. Bu ham 54 dan 58. 58 gacha. Великан i 20 000. Великан i 20. O'shami великан i? Ha, shular. Nechisi? 64 da. 64, akalar. Qancha bo'lsa Filashurkalar bor. chiqarib beramiz, aka, xudo xolasa. Nechtasi chiqarib beramiz? Akalar, nechta bo'lsa заказ olaveramiz, xudo xolasa. Savdoga aka ukalar, xudo xolasa, yetkazib berishga harakat qilamiz. Mana, размер lari 54 dan 58 gacha, 56 dan 64 gacha. Mana, akalar, apa singillar, готовый ayollar tepa past yangi uzun, yangi kalta ko'ylak so'raganlarga qanaqa material, aka, bular? HB material. Nechidan nechagacha размер? Размер imiz standart bo'ladi, 50 dan 54 gacha tushaveradi. 50 dan 54 ga tushaveradi. Nechi puldan narxi? 50 000. 50 000 dan. Пачка ga, aka? Hammasi material bir xilmi? Ha, hammasi material bir xil bular. Pastda shtampillarimiz bor. Ko'ylak lozimlarimiz 35 000. Ana orqa расцветка lar bor. Ochganimiz yo'q hali. 35 000 dan, a? Mana, akalar, bu ham apalar 35 000 dan ekan. Расцветка lari bor, aka. Расцветка lar bor. Bu ham 50 dan 54 gacha. Ha, bunimiz ham shunaqa 50 dan 54 gacha. 50 dan 54 gacha. Заказ ga qancha bo'lsa topib beramiz, aka. Qancha bo'lsa chiqarib beraveramiz. Chiqarib beriladi. Nomeringizni qoldirib qo'yaylik. 93lik 93lik 161 161 10 19. 10 19. So'raganlar aloqaga chiqaverasizlar. Yetkazib beriladi, xudo xolasa. Mana, akalar, ukalar, futbolka so'raganlarga 52 litr 56 размер i. Печать lari har xil. Qo'yilmagan печать lari ham. Xitoy bambuk. Nechi pul qilib beramiz oxiri пачка ga? 14 000 so'mdan. Mana, mana. Ikkala женский varianti ham bor ekan, mana. Har xil jinslarda. Har xillar. Великан larchi, yo'q великан lar? Великан ham bor, 62 ga aytadi. Nechi puldan? 15 ming. Великан lar 15 mingdan ekan. 62 gacha ekan. 54, 56 ga ham tushadigan размер lar. Печать larni заказ ga qarab o'zgartirib berilaveradi. Xudo xohlasa, печать larni заказ ga qilib qarab yana urib berilaveradi. Mana. Mana. Choklari ham tekis. Mana tiniq. Заказ ga qarab Mana bu ham ko'ring, yelkasida Ha, u. yangi pechat. Yangi печать bular. Yangilik. Qizil, qora qilib yelkasini qilib berilaveradi. Mana. Bular мрамор. Nechi puldan bular? 55 ming. 54, 56. Размер lar to'liq. Расцветка lar qaysi bularni? Bag'da ochilmaganlari ko'p, qoralar. Hop. Mana bular xibalar 45 mingdan 60 gacha размер. Bular 65 mingdan ko'ylak ishton. Xiba. ko'ylak ishton. Bor 100 mingga 3 ta. 100 mingga 3 ta. Великан lar, ha, ular Великан lar. 56 dan 60 gacha. 54 dan 60 gacha. 54 dan 60. To'rttalik bo'ladimi? To'rttalik. To'rttalik расцветка lari. Bu Расцветка lari atlas rosa mana расцветка si ham yerda bor juda ekan. ko'p. Mana, apalar. Расцветка lari o'ta serob ekan. Xudo xolasa, заказ ga qabul qilamiz, cheklanmagan miqdorda. Buni uchi, bu qanaqa ko'ylak? 65 mingdan. 3 ta размер. 52, 54, 56. Bu shtampillar mana. 56 gacha, 54, 56 gacha. Mana fasoni. Nechi bilan oxiri? 65 ming. 65 ming. Eng arzonlar buni ular 56 gacha размер. Размер lar 56 gacha. Расцветка lari qaysi bularni? Har xil mana atlaslar bor. Mana расцветка lari. Atlas fasonlar. Bu yil rosa moda bo'lyapti atlas fasonlar. Ha. Заказ beraverasizlar, xudo xolasa yetkazib berishga harakat qilamiz. Mana akalar, arzon futbolka so'raganlarga mana shu. Qiymat xarisel, ana печать anaqa emas. 100 marta yursangiz ishlasangiz, ko'chmaydi boshqa. Hali salaqonlar anaqa. 11 mingdan, размер lari 54, 56, 58 ekan. Pastliklarimiz 25 ming so'm. Yangi uzuni hammi? Yangi turkcha bo'lsa 25 ming. 25 mingdan ekan. 20 ming so'm. Qo'lni bular 25 ming. Yo'q, bunularim 20 ming so'm. Bular 25 ming so'm. Mana ikkinchi 25 ming so'm, bularimiz 20 ming so'm, ha? Bular 25. Emporium ham, Emporium 25 ming so'm. Mana Adidas variantlari ham bor ekan. Buni 20 mingligi ham bor men rost. Mana ular, ha? Bular 20 ming so'm ekan mana shu. Hammasini размер i 54, 56, 58 3 tali ekan. Material turk xibilar 25 ming so'm, Lacostelar 20 ming so'm Bu ekan. ham 20 ming so'mlik Turkiya. Turk xibi, ha? 20. Yo'qqanliklar ham shunaqa, ha? 20 ming so'mligi bu 54, 56, 58. Mana ular katta размер i 25 mingdan qilib beramiz. Mana. Великан, ha, bular, ha? Великан lar 25 mingdan ekan, keling. Yo'qqanliklar. Turk xibi bu ham. Yo'q, turk emas. Bu Lacoste. Lacoste ekan, keling. 20 ming. Material. 25 ming so'm. Расцветка si bor. Mana uni ham 10 xil расцветка si bor ekan, keling, yangi uzun. 25 ming so'mdan ekan. Размер i 54. 58, 60, 62. O, великан ekan, 58, 60, 62 ekan. Keling, aloqaga chiqing. Расцветка si ikkalasimi? 10 xil цвет i bor ekan, keling. Akalar, заказ bo'lsa olaveramiz, xudo xolasa. Nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Kelishilgan holda доставка xizmat qilib beramiz. Akalar, mana yana arzon joydan so'raganlariga yangi o'zi, eng kalta futbolkalarimiz. Nech pulda aka narx navolari? Mana shulari. Qanaqa material? Lacoste. Lacoste material, yangi uzun 15 mingdan, размер lari 54, 56, 58. 54, 56, 58 ekan akalar размер lari. Bularchi? Lapshalar 13 ming. Lapshalar 13 mingdan ekan. Размер i shunaqa. 54, 56, 58. Yeng kaltalarchi? 10 ming. 10 ming so'mdan yeng kaltalar. Расцветка si bormi bular? Endi chiqadi xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Razmeri 54, 56, 58. 52 dan 56. 52 dan 56 gacha ekan akalar razmerlari. Yoqalinglar Qolgan 15 ming. 15 mingdan. Material lakosmi? Material lakos, razmerlari Bular 62 gacha, 58 dan. 58, 60, 62 bel ekan. Bel ekan. Bambuklar To'rt xil bor. to'k xomami? Nechi pul? 18. 18 ming so'm. Razmerlari 54 dan 58 gacha. 54 dan 58 gacha akalar. Yana sal kelishtiramiz, xudo xolasa. Razmerlari to'liq. Xudo xolasa cheklanmagan miqdorda zakaz olamiz, xudo xolasa. Pastda nomer qoldirishga harakat qilamiz. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Hozir образец olib kelgan xolos Damasda. Qancha biz zakaz qabul qilamiz, доставка xizmatimiz bor akalar.